can güller saçayım payinge. Ana can güller hayran çırayinge. Ana can bağrınge bas mihringe qonay. Ana can seni quvontirib quvonay. Meni kutar kecha kunduz yo'llarimda ko'zi bu faqat onamdi. Onamning sababi o'zi baxtimning yulduzi bu faqat onamdi. Assalomu alaykum hurmatli azizlar, biz Ravonak mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Bahrumar onamni 62 yoshlar bilan tabriklaymiz. Birinchi galda turmush o'rtoqlari Abduxoliq akam nomlaridan, qolaversa Shvetsiyadan o'g'illari Xushbaxt akam, Mirzo akam nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Boshlasak bo'ladi. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar, hurmatli qadr baland xonadonlar, barchangizga xayrli kun. Barchangizni mana shunday joyda xonadonda ko'rib turganimizdan, albatta mehmon bo'lganimizdan bahoyatda xursandmiz. Mahrumat va ehtiromli davrimizga bugun kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan onajonimizni, ya'ni Bahrumar onamizni davra markaziga chorlab qolandi mehmonlarning guldurar stansiyalar sanasi bilan. Onajon tavallud tayyorlar bo'lib qolsin. Tug'ilgan kunlar 62 yoshda sizlarga bo'lib qolsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon o'g'illaringiz olislardan alangali salomlar, sog'inchli salomlar aytib yubordilarki, birinchi galda Abduxoliq akam nomlaridan, ya'ni turmush o'rtog'ingiz nomlaridan. Qolaversa o'g'illaringiz Xushbaxt akamlar, Mirzo akamlar Shvetsiyadan sizga alangali salomlar aytib yubordilar. Bugun xonadonimizda katta bayram. Bizani dunyoga keltirgan, bizani voyaga yetkazgan, ta'lim tarbiya bergan onajonimiz bugun tavallud 62 yoshlarda qatnasha olmoqdalar. Albatta onajonimizga, bejonimizga eng chiroyli gullardan olib boring. Nimagaki bizani onajonimiz biz uchun eng chiroyliga emas, mayda, mayda yuzlarida ajin bordir, mayda sochlarini oq qoralagandir. Lekin biz uchun hamisha chiroyli bo'lib qoladigan onajonimizga ajoyib bo'lgan guldastalar, albatta mehmonlarning guldurar stansiyalari sabab ostida marhamat birgalikda. Yaxshi kunlar, yaqin kelib qoldi onam.
rahmat barchaga yana bir bor joy bo'lgan bayramda tavallud tayyorlab tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Albatta hali bu hammasi emas. Aynan siz uchun bir-biridan mehribon farzandlaringiz yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz, onajonimizga tilla buyumlardan olib keling. Nimagaki bizlarni onajonimiz biz uchun bebaho emas, eng qimmatimizdir. Aynan siz uchun ajoyib bo'lgan tilla uzuklar men iltimos qilardim, chiroyli qilib taqib qo'ysinlar. Albatta bundan stansiyalar bilan birgalikda marhamat. Hasta qilma onamni, onajonimni, onamni, mehribonim jonimni. Rahmat yana bir bor ajoyib bo'lgan bayramlar muborak bo'lsin. Hali bu hammasi emas. Aynan siz uchun olislardan xushvaqt akamlar, Mirzo akamlar yana bir ajoyib sovg'a berib yubordilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz, onajonimizga qalbimizdagi, yuragimizdagi sovg'amizni topshirib qo'ysangiz. Ikki qatorda izhorlarimiz bor. Qalb nomalarimiz bor. Shuni albatta onajonimga o'qib bering deb iltimos qilganda, agar onajon mayli desangiz, men sizga shuni o'qib berardim. Olislardagi o'g'illaringiz aynan siz uchun to'rt qatorda izhorlar. Olis safarlarga ketdi baqarang, do'stlarim deydilar, sog'indi onang. Yuribman mana musofir bo'lib, men yaxshiman onajon, xavotir olmayman. Qadringiz yana ham bilinib qoldi, o'g'lingiz o'zgarib, quyilib qoldi, hech kimga bildirmay yig'lab ham qoldi, men yaxshiman onajon, xavotir olmayman. Tushlarimni ko'rasiz, xonamni so'rab yana erkalaysiz, boshimni sinab tangada o'zim umrimni so'rab men yaxshiman onajon, xavotir olmang deb mana shunday javob bergan satrlarni olislardan, akamlar nomlaridan qabul qilib olasiz. Albatta qo'llar bo'sh bo'lsa yana bir bor bo'ldilar stansiyalar bilan birgalikda tavallud tayyorlar yana bir bor muborak bo'lsa. Albatta onajon tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortta do'stdagi shamlarni o'chirmasak, yaxshi shamlarni zagada tutmasak, nimadir kamday, nimadir yetmaganday bo'lib qoladi. Sababli siz uchun ajoyib tortlar keltirganmiz. Keling, ustida turgan shamlarni yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar tutasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil payg'ambar yoshlarini qarshi olganingizga qadar o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi degan umiddaman. Qolgan mehmonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Marhamat. Barchaga rahmat. Keling, onajon, men hurmat va ehtiromni birinchi galda mikrofonni sizga beraman. Nimaga desangiz, o'zlari Shvetsiyada turib, bejonimizni xursand qilaylik deb o'rgangan ikki mehribon o'g'lingiz, ikki tarafingizga ikki o'g'iz yashlagan bo'lsa, bajonidil eshitardik. Rahmat bitta o'qishlab qo'ying, albatta rahmat yashnaymi, albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarni chiroyli tanana bilan davom ettiraylik, yurakda o'tiborlarni barchada davra markazga chorlab qolamiz. Marhamat, kanday davat chiroyli qo'shib qo'lishi bilan bir qatorda chiroyli raqslarga beramiz. Marhamat, birgalikda. Sous-titrage Société Radio-Canada.
Fotosessiya bachangiga mehmonlarga va ta'kidlab o'xshamingiz xayrli bo'lsin deymiz. Rahmat bachangiga.